Ba'zida noto'g'ri ishni noto'g'riligini bilib turib qilamiz, to'g'ri ishni to'g'riligini bilib turib qilmaymiz. Sizlarga savolim bor. Haliyam sizni hayot turtishini, belgi berishini kutyapsizmi? Balki mana shu video sizga belgidir. Peshinangiz devorga tegishini kutmang. Agar siz hozir o'zingiz orzu qilgan hayotiy pozitsiyada bo'lmasangiz, demak fikringizni, hayotga bo'lgan munosabatingizni, dunyoqarashingizni o'zgartirishingiz kerak. O'zgartirmasangiz, bir yildan keyin ham hozir qayerda bo'lsangiz, o'sha yerda turganingizcha turaverasiz. Bizga natijani gaplar emas, uni qilaman, buni qilaman, boshqalarga maqtanish, orzularni aytish emas, harakat olib keladi. Harakat orqali biz o'z maqsadlarimizga erishamiz. O'z niyatlarimizni amalga oshiramiz. Bu gapim sizlarga motivatsiya berish uchun emas, bu faqat eslatish. Bizada faqat hozir bor. Kechagi kun o'tib ketdi, ertangi kun hali kelmadi. Faqat bugun bor.